Assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan tez va oson tayyor bo'ladigan to'yimli va mazali taomlardan birini tayyorlaymiz. Ishimizni boshlaymiz. 2 dona yirikroq piyozni mayda tishli qirg'ichdan o'tkazib olamiz. 500 gram mol go'shtidan qiyma. Qiymaning ustiga qirg'ichlangan piyozni qo'shamiz. Tabimizga ko'ra sarimsoq bo'lakchalaridan maydalab qo'shamiz. Xohlamaganlar qo'shmasa ham bo'ladi. Va albatta tuz bilan ziravorlarni ham o'zimiz tabimizga ko'ra qo'shamiz. Tuz, paprika, zira, quritilgan rayhon va kashnich urug'idan qo'shdim. 2-3 osh qoshiq atrofida non talqoni qo'shamiz va hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Qiyma bilan mahsulotlarimizni xamir mushtlagandek qilib, yaxshilab mushtlab ishlab olishimiz kerak. Yaxshi zichlashadi. Va endi tayyor qiymadan qo'limizni biroz suvga botirib, bir xil kattalikda koptokchalar yasab chiqamiz. Mana xuddi shu ko'rinishda bir tekisda qilib hammasini tayyorlab olamiz. Mana hammasini tayyorlab bo'ldik. Endi kattaroq, chuqurroq tovamizga birozgina o'simlik yog'idan qo'yamiz. Taxminan 1-2 osh qoshiq atrofida va 1 osh qoshiq atrofida sariyog' qo'shamiz. Zaytun yog'i bilan sariyog' ishlatdim. Va endi qiymali koptokchalarni hammasini solamiz. Olovimiz o'rta olovda. Taxminan 5-6 daqiqa davomida qovurib olamiz va bu arada teskarisiga o'girib turishimiz kerak. Hamma tomoni yaxshi pishishi uchun. Qovurilib bo'lganidan keyin 200 gram atrofida pomidor sousi qo'yamiz. Va yarim stakanda suv qo'yamiz, oddiy sovuq suv. Qiymalarni birozgina ko'madigan qilib suvini qo'yamiz. Ozgina aralashtirib, qopqog'ini yopib, past olovda taxminan 15-20 daqiqa davomida dimlab pishirishga qoldiramiz. Bu arada kartoshkalarni qaynatib pishirib olamiz. Taomimiz pishgunigacha kartoshkali pyuresi ham tayyor bo'ladi. Kartoshkalar pishib tayyor bo'ldi. Ustiga 100 gram sariyog' va tabimizga ko'ra tuz qo'shamiz. Pyure holatiga keltirib olamiz. Xohlovchilar kartoshkani o'rniga boshqa garnirlardan foydalanishlari mumkin. 100-150 gram atrofida cho'ziluvchan pishloq qo'shamiz. Bu albatta xohishga ko'ra. Kartoshkani issiq paytida pishloq qo'shishimiz kerak. Shunda juda ham mazali bo'lib, pishloqlari cho'ziluvchan bo'lib chiqadi. Pyuremiz tayyor. Va bu arada taomimiz ham pishib tayyor bo'ldi. Go'shtlari yumshoqqina bo'lib, mazali bo'lib pishdi souslari bilan birga. Endi bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin. Albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Juda ham mazali taomlardan bittasi. Tez va oson tayyor bo'ladi va to'yimli taom bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha, har doimgidek Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.